Assalomu alaykum, Ezgu niyat yuksalish kanalining qadrli kuzatuvchilari, qalbi bahorlarim, ongi cheksizlarim. Men sizlarga taqdim etayotgan amaliyot bu meni 3 yillik izlanishlarim natijasi. Ya'ni ko'pgina insonlar o'tmishda yoki kelajakda yashaydi. O'tmishda qilgan xatolarini tajriba deb emas, gunoh deb, xato deb oladi. O'zini aybdorlik hissida mahkum etadi. Asosiy hayotda yashash uchun berilgan quvvatni aybdorlik hissiga beradi va oqibatda natijada turmush o'rtog'iga mehr berishga, farzandlariga yaxshi gapirishga, ularning xatti-harakatlarini to'g'ri baholashga, o'zini ayol sifatida sevishga qadrlashga energiyasi, quvvati qolmaydi, xohish qolmaydi. Sababi uning ichida aybdorlik hissi, quvvati bor. Bu amaliyot sizni aybdorlik hissidan xalos etadi. Bu amaliyotni biz 2020 yil juda ham kuchli men sevgiman degan retritda jonli bajarganmiz. Buni sizlarga taqdim etishdan oldin sizlarga ozgina tushuncha beraman. Retrit amaliyotchilarga bu haqda tushuncha berganman. Bu amaliyot sizni ongingizni, dunyoqarashingizni, hayotga bo'lgan munosabatingizni butunlay o'zgartiradi. Aybdorlik hissi, miyangizdagi keraksiz o'y-xayollardan xalos etib, kuchga va quvvatga to'ldiradi. Shaxsan o'zimni hayotimda juda katta natija bergan amaliyot. Menga mumkin degani, bu egoizm emas. Bu kibirmas, bu faqat sizga hamma narsa mumkin degani emas. Miyangizda keraksiz o'y-xayollar, xatolar qilganingizda kechira olmasliklardan xalos bo'lishingiz uchun. Qaysidir ishingiz o'xshamaganda, bankrot bo'lganingizda, inqirozga uchraganingizda, kimdir sizni uyaltirganda, siz kimnidir uyaltirganingizda ichingizda aybdorlik hissi, og'riq, xijolat bo'lishi mumkin. Mana shundan xalos etadi. Ya'ni siz insonsiz. Umringizni urayotgan yurakka pulsga o'xshating. Tepada, pastda umr shunaqa davom etadi. To'g'ri chiziq bo'lganda umr to'xtaydi. Tirik inson borki, u xato qiladi. Lekin xatolaridan albatta xulosa chiqarish kerak. Xatosidan xulosa chiqarmagan inson demak, qayta shu xatoni yana bajarayaptimi? Unga juda ham katta yordam kerak. U kimmidir yordami asosida bu xatolarni qayta takrorlamaslikni o'zida odat qilib shakllantirish kerak. Lekin mana shu amaliyotni 30 kun bajarsangiz, butkul o'zingizga bo'lgan munosabatingiz, atrofdagi insonlarga bo'lgan munosabatingiz o'zgaradi. Turmush o'rtog'ingizni o'z holicha qabul qilishga o'rganasiz. Farzandlaringizning injiqliklari, xatti-harakatlarida bu inson, bunga mumkin, bu uni holati, bu uni yashash tarzi. Emotsiyalarni hayotga shunaqa chiqaryapti deb tashqaridan oddiy shartsiz qarashni o'rganasiz. Demak, men amaliyotni sizlarga taqdim etishdan oldin beradigan tavsiyam azizlarim. Xafa bo'lganingizda ham o'zingizni yaxshi ko'rishingiz kerak. Qarzdor holatingizda ham o'zingizni yaxshi ko'rishingiz kerak. Farzandsiz bo'lganingizda ham o'zingizni yaxshi ko'rishingiz kerak. Agar siz turmushga chiqmagan bo'lsangiz ham o'zingizni yaxshi ko'rishingiz kerak. Ajrashgan bo'lsangiz ham o'zingizni yaxshi ko'rishingiz kerak. O'g'il farzandingiz yo'q bo'lsa ham, qiz farzandingiz bo'lmasa ham, ota-onangiz bormi, yo'qmi, bugun millionermisiz, pulingiz yo'qmi, ishsizmisiz, ahamiyati yo'q. Siz o'zingizni real borligingiz, hozir va shu yerda voqeligingizni qabul qilish hisoblanadi. Ya'ni o'zingizni o'zingiz rad etmasligingiz kerak. Agar siz kasallikka uchragan bo'lsangiz, hozir holatingiz sog'lomsizlikka uchragan holatda bo'lsa ham, buni qabul qilib, buni tan olib, nima qilsam yechim topaman degan holatda bir qarorga kelib vaziyatdan chiqishingiz kerak. Biz ko'p holatlarda yillar davomida bitta vaziyatda yashayveramiz, lekin o'zimizga savol bermaymiz. Hayotdan nima xohlayapman o'zi? Nima qilmoqchiman? Qanday ishni amalga oshirsam shu holatdan chiqib ketaman deb o'zimizga savol bermaymiz. Demak, azizlarim, menga mumkin amaliyoti siz qarzdor bo'lishingiz mumkin. Siz kimnidir xafa qilib qo'yishingiz mumkin. Sizdan kimdir xafa bo'lishi mumkin. Siz ishsiz qolib ketishingiz, hayotning har qanday holatida
Qaysidir vaziyatlarga tushishingiz mumkin, chunki siz bandasiz, borsiz, mavjudsiz, tiriksiz. Demak, amaliyotni taqdim etaman. Barchangizga rahmat. Sizlar uchun maxsus ezgulik elchisi, oilaviy psixolog Dilfuza Ishmurodova. Xotirjam shunchaki turamiz, tanalarimizni bo'shashtiramiz. O'zimizga juda ham qulay tarzda turamiz. Shunaqa turaylikki, imkon qadar qimirlamaylik, lekin turaylik. Mana shu turgan holatingizda xohlasangiz ko'zingizni yuming, xohlasangiz ko'zingizni oching. Men aytgan har bitta gapni ichingizda takrorlaysiz, ichki qarshilikni bugun yengib chiqasiz. İçki ovozni o'chirasiz, ichki dialogni o'chirasiz. Sizni ayblayotgan, sizni xato qilmaslik uchun har kuni uxlatmayotgan ichki o'zingizni ovozingizni o'chirasiz. Hozir ichingizdan qarshilik kelishi mumkin. Ana shu qarshiliklarni eslab qolasizda, keyin menga aytib berasiz. Hozir eng asosiy narsa o'zingiz bilan, o'zingiz ichingiz bilan haqqoniy bo'lasiz. Mana hozir menga aytadi. Qanaqadir savollar beryapsizlar, nega bo'lmayapti, nega o'xshama. Men o'zim haqimda shunaqa deb o'ylamayman. U erimning fikri. Men xohlamayapman, erim uchun uyim sotilmayapti. Vobshe 100% aqlli gapini aytyapsizlar. Hech qachon o'zingizni ichingizni eshitmayapsiz. Biz bilamizki, ikki xil dunyo bor. Jismoniy dunyo bor, ruhiy dunyo bor. Ruhiy dunyo ichkarida, ichki dunyo ataladi. Tashqi dunyoda natija bo'ladi. Siz nima ko'rib turgan bo'lsangiz ichingizda. Ya'ni mana bu daraxtlarning ildizi bor. Ildizi bilan ichki dunyosi. Agar hozir daraxt zararlansa, biz uni ildizida davolaymiz. Bargiga dori sepmaymiz. A siz bargiga dori sepmoqchi bo'lyapsiz. Shuning uchun bitta fikrda fikrni almashtirib ketishda, joyida almashtirib ketish. Mana hozir o'zingizni ayblayotganda yo'q deb o'zgartirib ketish. Sizni bosh miyangizni kompyuter deb tasavvur qilaylik. Kompyuterga siz o'zingiz xohlagan ma'lumotni saqlanib qilib qolasiz, xohlamaganingizni o'chirasiz. Koinotda mana siz koinotga informatsiya yuborasiz, koinot sizga qaytarib yuboradi. Bosh miyada uni hazm qilasiz, prorabotka qilasiz. Siz qabul qilsangiz, sizning hayotingizga ichingizga kirib natija olib keladi, atkaz qilsangiz kirmaydi. O'sha fikrni sirasi men bu fikrni man etaman desangiz, u fikr sizning hayotingizga qaytib kirib kelmaydi. Natija bo'lib kirmaydi. Masalan, voy bolam kasal bo'lmasin, bolam kasal bo'lmasin deysiz-u, u siz kiritdingiz uni. Endi u shart kasal bo'lishi. Bolam yig'lamasin dedingizmi? Mana sizning ongingizga bolam yig'lamasin degan fikr keldi. Yo bolam injiqlik qilmasin. Bolam kulsin deng. Bolam o'ynasin deng. Bolam chiroyli deng, bolam sog'lom. Bu o'zingiz bilan o'zingiz ishlas. O'zingizni o'zingiz tiklash bu. Hech kim bera olmaydi bu natijani. Yomon fikrni bosh miyaga kiritmaslik boshladik. Butun tanani bo'shashtiring. Tanangizni his qiling. Men o'zimni sevaman. Ichingizda. Menga xato qilish mumkin. Menga hech narsani bilmaslik mumkin. Menga qo'pol bo'lishi mumkin. Menga chiroyli gapira olmasligi mumkin. Menga hammani ko'nglini ola olmasligim mumkin. Meni hamma yomon ko'rishi mumkin. Menga xato qilishi mumkin. Men barcha odamga o'zim xohlagan muomalani qilishim mumkin. Men ovqat qilishni xohlamasligim mumkin. Men o'qishni istamasligim mumkin. Men rivojlanishni istamasligim menga mumkin. Men o'zimni sevaman. Men o'zimni qarzdor bo'lsam ham sevaman. Men o'zimni pulsiz bo'lsam ham sevaman. Chizda qarshilik keladi. Men o'zimni ishsiz bo'lsam ham sevaman. Men o'zimni semiz bo'lsam ham sevaman. Men o'zimni ozg'in bo'lsam ham sevaman. Men kam gap bo'lsam ham o'zimni sevaman.
Bilimsiz bulsam ham o'zimni sevaman. Farzandlarimga mehr bera olmasam ham o'zimni sevaman. Hammani xafa qilib qo'ysam ham o'zimni sevaman. Menga boshqalar bilan qo'pol gaplashish mumkin. Menga xohlagan kiyimimni kiyish mumkin. Menga o'zimni xohlagancha g'alati jinnicha tutish mumkin. Menga erkin kulish mumkin. Men xohlagan joyimda, o'zim istagan joyda bemalol erkin gapirish mumkin. Men o'zimni sevaman. Menga hamma narsa mumkin. Men o'zimni sevaman. Menga farzandlarimga mehr bera olmaslik mumkin. Menga pul topa olmaslik mumkin. Menga erimga mehr bera olmaslik mumkin. Menga hech kimni yaxshi ko'ra olmaslik mumkin. Menga hech narsa qila olmaslik mumkin. Menga dangasalik mumkin. Men o'zimni sevaman. Men o'zimni borimcha qabul qilaman. Men hozir zo'rman. Men hozir eng kuchliman. Men hozir shu onda eng yaxshi joyda yashayapman. Men hozir shu onda eng yaxshi insonlar davrasidaman. Men hozir zo'rman. Men hozir yaxshiman. Men hozir shu lahzada eng go'zalman. Hozir sevgiga to'laman. Men aynan hozir yaxshiman. Men hozir chiroyliman. Men hozir sog'lomman. Men hozir sarfqomatman. Hozir qomatim go'zal. Hozir baxtliman. Mana shu holatda mukammalman. Men hozir idealman. Hozir idealman. Men ijarada yashayotgan bo'lsam ham idealman. Mening uyim bo'lmasa ham idealman. Mening pulim bo'lmasa ham idealman. Mening salomatligim joyida bo'lmasa ham idealman. Men erkin gapira olmasam ham idealman. Men mana shu holatimda idealman. Men o'zimni borimcha qabul qilaman. Men o'zimni sevaman. Men o'zimni tan olaman. Men o'zimni yaxshi ekanimni o'zim his qilaman. Men o'zimga o'zim mehr beraman. Men hozir va shu yerda mavjudman. Men hozir erkinman. Men hozir xohlaganimga erisha olaman. Men hozir istagan narsamni amalga oshira olaman. Men hozir, hozir, aynan hozir hamma ishni qila olaman. Koinot va siz. Ko'zlaringizni ochib, koinot kengligini his qiling. Koinot qudratini his qiling. Koinot cheksizligini his qiling. Hozir, aynan hozir, qalbimda qanday orzularim bo'lsa, hozir erisha olaman. Hozir amalga oshira olaman. Chegara yo'q, cheksizlik mavjud. To'siq yo'q, imkoniyat mavjud. Men farzandlarim bilan birga rivojlana olaman. Mening farzandlarim yordamchi farishtalarim. Mening farzandlarim xotirjam. Men hayotimda oson, yengil yashayman. Mening maqsadlarim tez va oson amalga oshadi. Men muvaffaqiyatliman. Men omadliman. Men har sohada har qanday maqsadimga oson va yengil erisha olaman. Maqsadlaringizni ko'z oldingizga keltiring. Bugungi kungacha bosib o'tgan yo'lingizni, har bitta muvaffaqiyatingizni, har qanday holatda oson va yengil yengganingizni, o'zingizning asl kuchingizni his qiling. Men erisha olaman. Men kelajakni kutmayman. Men o'tmishni qo'yib yuboraman. Men hozir angladim. Men endi uyg'ondim.
Men hozir amalga oshiraman. Har qanday xohishim hozir hayotimga kirib kelishiga ruxsat beraman. Menga yaratgan tomonidan berilgan asl kuchni rivojlanishga sarflashga ruxsat beraman. Men tayyorman. Men qalban va ruhan tayyorman. Tayyorligimni his etishga tayyorman. Chegara yo'q, to'siq yo'q. İmkaniyat bor, cheksizlik bor. Cheksizlikni, bag'ri kenglikni his qiling. Hozir amalga oshira olaman. Hozir sevgi kanalidaman. Hozir xotirjamlikdaman. Farzandlaringizni ko'z oldingizga keltiring. Siz reja qilgan, amalga oshirmoqchi bo'lgan ishlarda ruxsat bermaydigan insonlarni ko'z oldingizga keltiring. Maqsadingizni ko'z oldingizga keltiring. Maqsadingizda qiyofangizni, yangi imijingiz, ko'rinishingiz, siz xohlagan shaharda yashayotganingiz, siz istagan kasbda ishlayotganingiz, siz istagan mashina ko'z oldingizda shundoq turibdi va xayolan qo'ygan to'siqlaringizni ko'ring. Qarang to'siqlaringizga, kim xalaqit beradi? Farzandlar, seving farzandlarni, hammasini bag'ringizga bosing. Butun mana shu hozirgi energiyangiz, hozirgi quvvatingiz bilan qalbingizdan katta nur chiqarib bilan oziqlantiring. Qarshingizga sizning rivojingizga to'siq bo'ladigan, sizga xalaqit beradigan, xotirjamligingizga to'siq bo'ladigan yaqinlaringizni taklif qilib qo'yib qo'ying. Har biriga qalbingizdan nur chiqarib, mahkam har birini ko'zlariga qarab, ko'zlari orqali qalbiga tushib, sen mening hayotim mazmunisan. Sen mening omad tumorimsan. Sen baxtimning timsolisan. Sen qalbimning quvonchisan. Sen mening yordamchi farishtamsan. Sen hayotimning ne'matisan. Sen faqatgina menga energiya, quvvat berasan. Sen rivojlanishimga menga yordam berasan deb ayting. Har biriga xotirjamlik bilan qalbingizdan nur chiqa. Mahkam ko'zlariga qarab, u sizni sevgingizga, mehringizga to'yguncha bag'ringizga bosing. Qalbingizni keng ochib o'sha insonlarni har birini bag'ringizga bosing. Kichkina jajji farzandingiz bo'lsa ham, u shunchaki farishtaga aylanib qolsin. U ilohiyligini anglasin. Xotirjam o'z hayot yo'lida yashasin. Sen ilohiy farishtasan deng va o'zingizni ilohiy farishtaligingizni his qiling. Siz ilohiy farishtasiz. Bu hayotga ilohiylik bilan, nur bilan tug'ilgansiz. Shunchaki yotganingizda xohlagancha yig'laganingizda sizni qabul qilishgan, sizni shartsiz sevishgan, borligingiz uchun chiroyli kiyintirishgan, sizni sevgingiz nurida, o'sha sevgingizni, mehringiz nurida cho'milgani uchun bu ish qilishgan. O'sha qayta hayotga kelgan asliyatingizni eslang. His qiling, asliyatingizga boring. O'zingizdan nur taralayotganini, ilohiylik taralayotganini ko'ring. Qo'llaringizdan, butun vujudingizdan oppoq ilohiy nur taralyapti. Sizni kaftingiz ilohiylikdan, butun taningiz ilohiylikdan iborat. Barcha-barchasini his qiling. His qilishda davom eting. Maqsadlaringiz va siz, sizni sevgingiz, atrofingizdagi har bitta inson maqsadingizga erishganingizda qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Qanaqa quvonadi? Oyiga qancha daromad topish xohlaysiz? U daromadingizdan kimlarga foyda? Farzandlaringizga qancha sarflamoqchisiz? O'zingizga qancha sarflamoqchisiz? Qanday ishlarni amalga oshirmoqchisiz? Qayerlarga dam olishga bormoqchisiz? O'zingizga nimalar sovg'a qilmoqchisiz? Aynan sizning rivojingiz kimga foyda? Undan kim mazza qiladi? Hamma ichingizdagi qo'rquv, to'siqlarni olib tashlang, hammasini. Chegara yo'q, cheksizlik mavjud. To'siq yo'q, faqatgina imkoniyat bor. Cheksiz ong qudratidan, qalbingizning kengligidan, hammasidan foydalanishga so'z bering. Yana o'zingizga savol bering. Meni maqsadimga, mana shu maqsadimga erishishim, amalga oshirishim, hayotda xotirjam, sevgiga to'la yashashim uchun kim xalaqit beradi? Kim meni baxtsiz qilyapti? Kimlar meni jonimga tegib ketdi? Kimdan bezor bo'ldim? Kimdan charchadim? O'sha charchagan insonlaringizni mahkam bag'ringizga bosing. Sen hayotim tumorisan, sen farishtamsan, mazmunisan, yordamchisan, xotirjamsan. Shunchaki shartsiz sevgingizni bering.
har bitta yomon ko'rgan, bezor bo'lgan, qochqiz kelgan u farzandingizmi, atrofingizdagi insonlarmi, onangizmi? Faqat ko'zlar orqali qalbiga tushib, shartsiz sevgingiz, mehringizni bering. Butunlay xotirjamlik tilang. Koinot va siz. His qiling, koinot va siz. So'raganingizni amalga oshiruvchi, yaratuvchi bor. Cheksizlikda his qiling. Kenglik bilan his qiling. Nima xohlaysiz hayotdan? Hozirgi lahzadan boshlab faqat siz xohlagan narsalar haqida, sizga yoqadigan narsalar haqida o'ylashga, ongingizni o'zgartirishga, ongingizga ijobiy informatsiya kiritishga, ijobiy axborotni joylashga o'zingizga so'z bering. Sizga nima foyda? Farzandingizni kasal bo'lishini o'ylashdan. Siz mazza qilasizmi? Farzandingiz yig'lasa, injiq bo'lsa, siz aynan siz xotirjam bo'la olasizmi? Nega o'zingizga xotirjamlikni ravo ko'ra olmayapsiz? Nega o'z tanlovingiz orqali farzandim salomat, farzandim baxtli, xotirjam, xushchaqchaq, farzandlarim masofadan sevgimni his qilishadi. Qalbimning energiyasi, ilohiylik doim ular bilan deya olmayapsiz? Nega ularga yopishib olgansiz? Qanaqa ko'nglingizda g'ashlik bor? Aynan farzandingizga yoki kimgadir yopishingizga sabab nima ekan? O'sha sababni kichraytiring. Qalbingizdan chiqayotgan energiyada eritib qo'yib yo'q qilib yuboring. Allohga 100% ishondim deng. Allohga 100% ishondim deb ayting. Allohga 100% ishondim deb ayting. Har bitta holatni qo'yib yuboring. Allohga 100% ishondim. Allohga 100% ishondim. Allohga 100% ishondim. Har bitta yaqinimni o'zi asrashiga, qo'llab-quvvatlashiga, o'zi himoya qilishiga Allohga 100% ishondim. Ichimdagi shayton, xavotirlarim, meni yemirayotgan ichki xavotirlarim, bu hamma shubha gumonlarim yaratganga bo'lgan ishonchsizlik ekanini angladim. Yaratgandan kechirim so'rang. Allohim meni kechir. Qanaqa tilda so'ramoqchisiz? Buni faqat ichki ovozingiz bilan o'zingiz so'rang. Senga ishonmaganim uchun, seni esimdan chiqarib qo'yganim uchun, sening qudratingga shubha qilganim uchun, sening zamining, sening fazoying ostida turib, Allohim sendan pok qalbimni poklashingga so'rayman. Sendan kechirim so'rayman, shunchaki seni esimdan chiqarganim uchun, xotirjam bo'la olmaganim uchun, xo'rligimni unutganim uchun sendan kechirim so'rayman. Yaratganim, men seni sevaman. Har doim hozirgi lahzadan boshlab hamma muammolaringizni yelkangizga olganingizni tushiring. Nima qilmoqchisiz, nimalar qilmoqchisiz qo'yib bering. So'rasangiz berishiga, so'rasangiz amalga oshirishiga qo'yib bering. Hamma muammolaringiz sizni qiynayotgan, pulmi, uymi, qanaqa vaziyat, ishxonami, hammasini so'rang, xotirjam bo'ling, tanlang. Masala hal bo'ladi. Faqatgina sizni tanlovingiz asosida bo'ladi. Sizni tanlovingiz hech narsa amalga oshmaydi. Negadir insonlar ko'pchilik foizi kasallikni tanlar ekanlar. Negadir ko'pchilik insonlar baxtsizlikni tanlar ekanlar. Negadir ko'pchilik insonlar ishonchsizlikni tanlar ekanlar. Negadir ko'pchilik insonlar aybdorlikni tanlar ekanlar. Hozirdan boshlab menga xafa bo'lish mumkin. Menga tushkunlikka tushish mumkin. Menga hech kim bilan gaplashmaslikni xohlash mumkin. Hech kim bilan gaplasha olmay qolish menga mumkin. Bolalarimga baqirish mumkin. Menga g'azab qilish mumkin. Menga turmush o'rtog'im bilan tortishish mumkin. Menga har qanday holatda o'z fikrimni ifoda etish mumkin. Men o'zimni borimcha sevaman. Hozirgi holatimda qarzdormanmi, sog'lommanmi, pulsizmanmi, aybdormanmi, gunohkormanmi? Men o'zimni hozir sevaman va qabul qilaman. Men o'zimni tan olaman. Men o'zimni borligimcha sevaman. Men o'zimni borligimcha qabul qila olaman. Ichingizda qarshilik bor, sen aybdorsan-ku, yomonsan-ku degan. O'sha qarshilikni yengib o'ting. Qayta-qayta mana shu mening ovozimni ichki ovozga aylantiring, ichingizdan chiqsin. Men o'zimni qabul qilaman. Men o'zimni borligimcha sevaman. Men o'zimni oqmanmi, qoramanmi, qanaqa gapirishim, qanaqa o'zimni tutishim, har bitta xat-harakatim bilan qabul qilaman, o'zimni sevaman.
Men o'zimni sevaman. Men o'zimni borligimcha qabul qilaman. Men hayotdan mamnunman. Men nima xohlasam shunga erisha olaman. Mening xohishlarimni koinot hoziroq amalga oshirib beradi. Ko'zingizni yuming. Maqsadingizni ko'z oldingizga keltiring. Siz maqsadga erishdingiz. His qiling. Ko'rib bering. Ichingizdagi qarshiliklarni qarang. Qancha to'siq qo'yib qo'ygan ekansiz? Maqsadlaringizga necha yil qo'yib qo'ygansiz? Maqsadingizga erishdingiz. His qiling. Siz natijadasiz. His qiling. Ichingizda qancha to'siq bor ekan? Qanaqa rejalar bor ekan? Nimalarni o'ylab yuribsiz? Qo'yib yuboring. Siz natijadasiz. Siz natijadasiz. Faqat natijadasiz. Qayerdan qanday amalga oshirishini bilmaysiz, lekin siz natijadasiz. Sizning atrofingizda hech qanday to'siq yo'q, hech qanday to'siq yo'q, faqat imkoniyat bor. His qiling, ko'rib bering, o'zingizni qanday his etgan bo'lardingiz? Siz natijadasiz. Aqlingizni butunlay o'chiring, ichki dialogingizni o'chiring. Siz natijadasiz, natijada. Mana siz natijadasiz. Hech qanday to'siq yo'q. Siz reja qilmang, unday qilaman, bunday qilaman, farzandim 10 yoshga kirsin, erim boshqa joyga ketsin, boshqa shaharga ko'chay, oldin yaxshilab urgan bo'lay. Siz natijadasiz. Natijani ko'ring, his qiling, ko'rib bering va ichingizdagi qarshiliklarga qarang. Aslida istagan narsangizni xohlamayapsiz-ku. Siz xohlagan narsangizga ishonch bera olmayapsiz-ku. Qancha to'siq bor ekan. Siz natijadasiz. Natijani birinchi bo'lib kimga aytgan bo'lardingiz? Kim bilan bo'lishgan bo'lardingiz? Koinot o'zi olib keldi. Siz erishdingiz. His qiling. O'zingizni qanday his etgan bo'lardingiz? Qanaqa kayfiyatda bo'lardingiz? His qiling. Ko'rib bering, siz natijadasiz. Hech qanday to'siq, reja yo'q, siz natijadasiz. Xohlagan narsangizni his qiling, ishonch bering, siz natijadasiz. Har qanday holatda siz faqat natijadasiz. Qalbingizning kengligini his qiling. Cheksizlikda qalb kengligida his qiling. Men ayolman. Men qadrliman. Men suyukliman. Men azizman. Ayolligingizni his qiling. Men mana shu holatda ayolman. Psixolog bo'lsam ham, hech narsani bilmasam ham, hech kimga maslahat bera olmasam ham, men ayolman. Sizda ayollik sifatlari jo'sh urayotganini ko'ring. Qo'l ushlashing. Hamma bir-birini qo'lini ushlasin. Bir-biringizga qanaqa hislat bo'lsa, ayollik hislatlari energiya admin bo'lyapti. Bugundan boshlab, hozirgi lahzadan boshlab faqat ayollarga xos ishlarni amalga oshirishga o'zimga ruxsat beraman. Og'ir yuk ko'tarmaslikka, kelajakdan xavotir olmaslikka o'zimga ruxsat beraman. Shunchaki ayollik jozibamni oshirishga, ayollik sevgimni olamga berishga o'zimga ruxsat beraman. Mening vazifam faqatgina ayol bo'lish. Ona bo'lish bu burchim. Yaratgan oldidagi vazifam bo'lish ham mumkin. Lekin men avvalambor ayolman. Ichingizdan ayting, men ayolman, baqiring. Men ayolman. Men ayolman. Men ayolman. Men ayolman. Men ayolman. O'zingizni yangi qiyofangizni yarating. Nozik, o'zini sevgan, qarashlarida boshqacha, ichki sevgisi juda ham kuchaygan, qalbi sevgiga to'la. Shunchaki faqatgina ayollikni o'ylaydi. Uyingizni tasavvur qiling. Siz saroyda yashaysiz, siz qirolichasiz. Siz amalga oshirmoqchi bo'lgan ishni yordamchilar qilishadi. Siz shunchaki ayol bo'lsangiz bo'ldi. Siz o'zingizni sevgan kasbingiz bilan shug'ullanib, shunchaki ayol bo'lsangiz bo'ldi. Men ovqat qilmasam ham yaxshiman. Men uy ishlarini bajarmasam ham yaxshiman. Menga uy ishini qilishni xohlamaslik mumkin,
Menga ovqat pishirishni istamasligi mumkin. Koinot o'zi yordamchi yuboradi. Farzandlarimga enaga ham topib beradi. Men qanday ishni amalga oshirmoqchi bo'lsam, shunchaki xohlasam bas. Atrofimga yaratgan o'zi yordamchi farishtalarini yo'llaydi. Ular menga amalga oshirib beradi. Men shunchaki yaratganga va yordamchi farishtalarimga murojaat qilsam bas. Oson yengil yashashni tanladim. Oson yengil yashashni tanladim. Oson yengil yashashni tanladim. Oson yengil yashashni tanladim. Har bir gapirganingizda boshingizdan oq nur kirib, sizni skaner qilib, ongingizdan butun tanangizdan hayot og'ir, yashash qiyin, o'ylash kerak degan fikrlarni uchirib tashayotganini his qiling. Rezinka bilan uchrasizmi? Ramashka qo'yib qo'yasizmi? Quyoshni kiritasizmi? Hozirdan boshlab mana shu audiodagi har bitta so'z sizning hayotingizda ishlaydi, sizning hayotingizda natija beradi. Qachonki ichingizga kiritsangiz, u aylansa, u ongga borib, koinotga borib, o'sha energiyani olib kelib sizga natija beradi. Bugundan boshlab u gapiraveradi, bu o'ylaveradi, bu uni hayoti, unda unaqa, buni eri yordamchi, uni oilasi bor, sizdan chiqaring. Hech kimga hech kim yordamchi emas. Kimnidir eri yordam bersa rivojiga, sizga opa-singlingiz yordam berishi mumkin. Kimnidir akasi qo'llasa, sizni begona sinfdoshingiz qo'llashi mumkin. Umuman tanimagan insoningiz qo'llashi mumkin. Ular shunchaki yordamchi farishtalar. Ular shunchaki yordamchi farishtalar. Eslang, omadli kunlaringiz, shunchaki yaxshi kunlaringiz, shunchaki yutuqli kunlaringiz. Allohdan so'rashingiz bilan sizga yuborilgan yordamchi farishtalarni eslang. Masalan, Sarvinozda mening turmush o'rtog'im o'zining ishi bilan Navoiyga borganda bitta Sarvinozga borib konsultatsiya o'tib ketgan kuni bo'lgan. Chunki Sarvinozning oxinolasi Allohga yetib borgan. Hayotini o'zgartirib yuboruvchi so'zni, uyg'onish so'zini eshitishi lozim bo'lgani uchun tayyor bo'lgancha uni hayotiga erkak kirib kelib o'zgartirgan. Bu o'ziga kuch topib Toshkentga borib, hayotini yo'lga qo'yishga kelgan. Sizda bor, har doim ko'rsatishadi, har doim eslatishadi. Yoningizda bo'ladi o'sha yordamchi farishtalar, doim siz bilan. Hozir Madinada yordamchi farishta onasi. Har birizda bor. Bilganimni aytayapman. Har birizda yordamchi farishtangiz, omad tumoringiz har birizda bor. Shunchaki sizdan chiqarib qo'ygansiz, ularni yordamchi farishta ekanini bilmaysiz. Siz kimgadir yaxshilik qildingizmi? Shunchaki qiling. Ya'ni sizga ishingiz taqillatib kelishdi. Sizga bitta savob, bitta sevgi yozilmoqchi. Siz xohlasangiz qabul qilasiz, xohlamasangiz ishingizni yopib qo'yasiz. Lekin unga siz zo'r bo'lganingiz uchun yaxshilik qilmaysiz. Yoki kimdir sizga zo'r bo'lgancha yaxshilik qilmaydi. Shunchaki Allohga yoqqan bir xislatingiz borki, sizga shunaqa yaxshilik qilishdi. Shunchaki yaratganni sevimli bandasizki, qaysidir farishtasi orqali sizga yo'llab qo'yib, sizni qo'llab-quvvatlab vazifangizni qildirdi. Har biriz men ilohiy ayolman, men farishta ayolman deb takrorlang. Men ilohiy ayolman, men farishta ayolman. Atrofingizda nimadir sizga to'g'ri kelib qolsa, ayol kishiga to'g'ri kelmaydigan ish, farqi yo'q. Bozorga borib kelish, kartoshka piyoz olib kelish. Borasiz, yarim kilodan olib kelasiz bugungi ovqatga. Shunchalik majbur bo'lib qolsangiz. Lekin erkak kishiga ehtiyoj borligini his qildirmasangiz, erkak dangasalashadi, yotog'on tegadi, rivojlanmaydi. Bu siz o'shanga bog'liq. Agar siz o'g'lingiz bo'lsa, o'g'lingizga qildirishingiz mumkin bu ishni, farqi yo'q. Lekin o'zini hozircha turmush o'rtog'i yo'qlar, albatta buni o'z me'yorida bajaradi. Lekin erkaklashib ketib, hammasini men qilaman deb vazifani olsangiz, hattoki Allohga ham topshirmasangiz, ayolmassiz. Ayolligingizni yopib, o'zingizni o'chirib tashagansiz. Shuning uchun ham o'zingiz qilasiz. Hozirdan boshlab oson yengil yashashni tanladim. O'zingizga bugun uyda go'sht yo'qmi? Go'shtsiz ovqat qilishga ruxsat bering. Borib, erkaklashib, qarsillab borib olib kelmang o'sha narsani. Nimadir yo'qmi, sizni vazifangiz emasmi? Tok uchib yotibdimi? O'chib yotsin. Nima sizga tegishli bo'lmagan o't o'sib ketdimi? O'sib ketsin. O'sha chirib ketsa ham mayli. Pomidor o'smay ko'chadan bozordan sotib olib keling, lekin siz chopib qilmang. Yer ishlarini hech qachon qilmang. Siz yer ishini qilish uchun yaralmagansiz. Tushundingiz-a? Siz yaralmagansiz u uchun. Siz shundoq ham yerdan energiya olasiz.
erkak koinotdan oladi. Shu uchun ham erkak qiladi yerda shuni. U olish kerak. Ha, u yerdan energiya olish. Siz yerdan sizga prosta yerdan energiya kiraveradi. Siz koinotdan energiyasini olishga. Koinotdan energiyasini olish uchishingiz kerak. Ayol bo'lishingiz kerak. Ayolga aylanishingiz kerak. Yengillashish kerak. A siz yerdan energiyasiga o'zingiz tiqsangiz botib qolasiz. Mumkin emas. Shuning uchun yozish qatta yozilmagan. Yo'q u narsa. Mana qilmayman deb ayting. 10 ming berib olib kelsin bo'lsa vashi qilmas. Sizni haydab yuborishsin. Yomon ko'rishsin, yomon deb ruxsat bering yomon ko'rishiga. Mana hozir sizlar bilan 3 kunman, 5 kundan beri menga 50 ta savol kelgan. Ular meni yomon ko'rib har xil gap yozyapti. Lekin men yomon emasman-ku. O'zimning ishim, hayotim bor, ketyapman, tushunyapsizmi? Xuddi shunday sahna ortidagi boshqacha hayot bor. Sizning ichingiz bor. Qilmang, siz hech qachon qilmang. Kirib ketmang o'zingizni isbotlashga, o'tga ham, suvga ham. Eringiz Rossiyada bo'lsa, ishchi olib keling. Bo'lmasa umuman bozordan kartoshka sotib oling. Shuningizda keladigan mijozga ham shuni tavsiya qiling. Sizning vazifangiz ayollarni uyg'otish, har biriz vazifangiz shu. Ayting, qilmading, hayda yuborsin, seni yomon ko'rsa ruxsat berding. Ayol ikkovchi hech qachon hayda yubormaydi-ku, to'g'rimi? Ha? Sizda mazza bo'ladi-ku. O'tga kirib ketmang, qilmang, ertadan borib mana o'zingiz bilan haqqoniy bo'ling, turing, prosta turing. Bu erkak ish qilmayman deng. Mana shunday qildim. 3 oy o't bosib yotdi. Qaynopalarim voy tozalamabsiz. Qaynonam u deb qilmadim. Ana shunday bo'lib ketdi, o't zo'r bo'lib ketdi. Erimga aytdim, olib keling, mana erim o'g'lim pul bergan. Lekin eringiz qilishga majbur emas. Yordamchi olib kelsin, ishchi olib kelsin, pul olib. Xohlamadi, pul bor, xohlamadi, o'zi qildi, chiroyli qilib qo'ydi. Qilmadi. Kredit, anaqani o'ylash mumkin emas, lekin mana ehtiyot shart, eringiz Rossiyada nimadir bo'lib sizni vazifaga tushib qolsa, u mumkin, lekin o'yladingizmi sizga kelar pul? Unga kelmaydi. Sizga kelar pul, o'yladingizmi siz to'lavorasiz. U kiritmaydi ongiga. Unga kelmaydi o'shanga pul. Tushundingizmi? Bir kishi erkak-ku oilada. Polni qarab turing, yomon ko'rsin sizni. Tepib tashlasin o'sha payt agar tushunmasa. Lekin qilmang. Nagli ayting, shuni yuziga qarab. Ayolni ko'rmayapsizmi? Men ayolman deng, bo'ldi. To'g'ri qilayapman. Eng to'g'ri yashayapman. Prosta mening bular qo'llanuvchimni urmaydi, qilmadim. Toshkentdan qaysingilim kelib, o'tlarni yurib, pan agrotga ham qaramaysizlar. Yo'q, qilib qo'ydim, dedimda tilimni uchida o'tib ketdim. O'zi yurib, mana hamne bo'ladi, ko'rsatib qo'ydi. Как будто. Lekin men qilmayman o'sha ishni. Qo'plar. Uyda yotaman mana, ishlamasam. Endi o'zi zo'rligini endi bilyapman. To'g'ri qarab. Endi o'ylaydi. Kelinlar taqqoslar shu mumkin sizga har tomondan ataka bular. Xo'p, ular shunaqa deng. Qaynonamni aytadilar, sigir soqqan. Bitta ham kirmaganman o'tga. Endi mana salpal yurishga kirgan bo'lsam, o'roq olib erkak sifatida kirmaganman. Siz o'tda aytdingiz, ko'rgan narsa qizligimda bor. Bizaga qizligimizda mol qaratmagan, akamlar qaragan. Bizaga erkak ish, qiz bola ishni yoshligimizda ajratib berishganda farqini. O'sha uchun. Men yerga tekkandan keyin bog'cha pulini to'lashga to'g'ri kelib qolar. Men erim 8 dan 5 gacha ishlardi, dushanbadan jumagacha. Faqat shanba yakshanba dam olinar, shanba yakshanba to'lov to'lanmasdi. Mana eshiting. 5:30 da 6 da kassa yopiladi. Men erim 20 ta kam 6 da kelishi mumkin. 3 kun urinar, 4-chi kuni to'lab kelardi. Aytardi, "Falonchini xotini to'laydi, insofing bormi? Bor, bormayman." Kim qilar? Bormasdim. Mana ham shunaqa. Faqat shu mana bog'cha pulini to'lash, kvartira pulini, keyin psixologga kelsa bu. Aytdi, bugundan boshlab erlaringizga o'zini vazifasini topshiring. Qanaqa vazifalar? Kredit to'lash, kommunal to'lovni o'ylash, kartoshka, piyozni, go'shtni, unni, yog'ni o'ylash desa, hammasi erimda ekan deb xato ketganman. Chunki men qilmaganman. To'g'ri. Shuning uchun ham siz kelgansiz-da. 1 kilo, 1 kilo, 1 kilo ko'tarib kelaman. Mana bugunga yetsa bo'ldi. Ertaga bab olib kelishini bilaman. Masalan, men go'sht farqiga bormayman. Qanaqa go'sht olishini mazza qilib bilmayman. Turgating. Ko'p ayollar shuni qilib. Men erim hozir o'rtoqlariga kim Toshkentga ko'chib kelsa, dugonam o'rtog'i ham qassobga borib tanishtirib olib kela. Olib kelib, o'zi go'sht olib mazza qilib maqtab yuraveradi. Menga qiziqmas. Olib kelsa pishiradi. Hozircha o'zi pishirmay ham qo'ydi. Yo rostdan ham o'zingiz bilan haqqoniy bo'lmasangiz, yoqtirmay o'zini suvarib olib kelasiz. Ishonmang. Ana shu ishon nima olib kelishiga ruxsat bering. Kirgan olma olib kelsa ham maqtaysiz. I bilmaydi u farqiga bormaydi. Mana shunda ishonmaslik. Men bitta narsaga qoyil qolganman. Bitta ayol menga 14 yoshli o'g'lini olib kelganda erkak qilib ber degan. Qo'pol bo'lsa ham mana sizga. Bo'lgan voqeada 14 yoshli bola bitta shapka ololmaydi bozorga borib, onasini ruxsatsiz.
Yok, 16, 8. sınıf bala da kıskası. Kim? Ona, ne kılarken? Klasik zagruzka olsa, onu alış gerekirse, eri apkemezken. Hatun bağırıp tanılarken, birge apkelerek. Fakat birge bazarlı kılarken. Ruhsat birmegen. Eri geç, erkek buluşken. Eri pul topken, uzu bağırıp üstte işletip, uzu yukurttaşken ayol. Uzu kıyken ayolga kerek. Eri mazakıp doğumda okulup televizör görüyorken. Ayol bağırıp kışlakka. 2 yıl neçe sezonda kura bitti oydu. 3 yılda neçe 5 yılda kursayım. Uzu erden vazgeçip ayolligini uçurup bahorda barıp kuzda gelip uyqurup kelgan. Mana sizga hayot. 16 yaşlı oğlunu erkek qilib bering deb aytdi. Bu unaqa, bu bunaqa. Keyin so'radim. Bitta shapkaga pul bering, ola olmaydi dedi. Mayli 100 mingga olsang 50 ming shapkani olib kelsin desam, o'ziga bermagan. Bitta shapka borib ol boshinga deyolmagan. Bolaga mustaqillik bermagan. Tushundingizmi? Qayoqdan shunaqa uchta o'g'ilni boshqargan ayol, boshqargan ayol o'zi ham kasal, atrofidagi erkaklar ham omadsiz. Chunki ayolda energiya yo'q. Ma'muni urushib, qonini ichib, vibratsiyasi past ayol energiya oladi, buni ham kasal qila, o'zi ham kasal. Bir nima bo'lsa yotib ola, voy onam o'lib qolmasin. Voy onam yuragi qisib qolmasin. Davlinasi ko'tarilmasin. Endi o'zingiz o'ylang, hozir sizda kimdir kasalda? Siz kela olasizmi endi mazza qilib yurasizmi har kim o'ylaysiz onam kasal onam kasal erim kasal bolam kasal u hayot emasda atrofdagilarni yimira shuncha ekan ayol sevgiga javob beradi boshqa hech qanday haqiqat yo'q tushunasizmi tushunmaysizlar ayol yerdan energiya olgani uchun ham yer bilan ishlash shart emas bajarib qilibdi u shundoq ayolga yerdan energiya kelaveradi Ha, erkak koinotda oladi. Balans qilish uchun yerda ishlash kerak. Ishlagisi kelmasa ishlamasin вообще. Просто vazifa shu. Bunga bir kunda bir soat erisha olmaysiz. Qaraysiz, ketaverasiz. Ushda qo'lingiz chiqib ketayotganda, seni quchoqlang, o'rtalang. Men ayolman deysiz, qaytarasiz deysiz. Ko'rmasa, mana sizga u tushunmasa, u bilmasa, atrofidagilar buyruq bersa, shunday qaraysiz-da. Kuzga yolup ko'rinib. Mana nagil aytasiz. Men ayolmi his qilyapsizmi shuni deysiz-da? Uni ruhlantirasiz. Siz sultonim, siz zo'rsiz, sizga ishonaman. Daji qilishga majbur emassiz. Prosta yordamchi olib keling. Prosta yordamchi olib keling. Yoki o'zingiz qiling. Xohlasangiz hamma qilmang, shu yer nima bo'lsa bo'lib ketsin. Lekin men qilmayman. Chopib borib, bir mana qo'rqganda bajarib tashlamayman. Men borib uni xonasini tozalayman. Jahlim chiqib ketdi, hammasi ag'dar-bag'dar yotadi. Qaysi sening qulagan? Ko'zlaringdagi ko'chaga takkilar. Sizlarning haqiqiy aksinglar Obzan davranza bekorga tushmadi. Kecha mana aytayapman. Ko'chada yursa meditatsiya qilmasa ham bizani energiyamizni qalbi ochilib ketdi. Buni tepaga ko'chirsam shabdamdan qutulibman deydi. Va nagli u qalb gapirib yuboradi-da. Qalb o'ylamaydi. Hozir xafa bo'lib qoladi, bular yomon ko'radi, bezor bo'libdi deydi. Yo'q, unaqa yo'q ekanda. Keyin shart. Aytadi, endi o'rganadi-da, kula, bir kulib bo'lganda keyin aytyapti. Qalb o'ziga aytdi, mana meditatsiya qilish shart emas. Unda o'zi qalbi ochilib, unda natija bo'lib ketaveradi. Prosta bizani avramiz u. Hozir har biringizda mana shu Umid opadan nima natija bo'lsa, har biringizda kiritsangiz chizga, sevsangiz shu natijani sizda ham bo'laveradi. Uyga borgandagi retrit davom etadi. Bu energiya bir oyga yetadi kamida. Mana shuni natijasini har kuni, har lahzada ko'raverasiz. Qachonki bitta bo'lsa ham zapis berdim, mana asosiy zapis, mana shuni eshitasiz. Sizga mumkin, hamma narsa mumkin. Jahl qilish, siz insonsiz, xato qilish mumkin sizga. Birov sizni yomon ko'rishi ham hamma narsa mumkin sizga. A siz mumkin emas deb ayblaysiz. Endi nima deb o'ylaydi deb o'zingiz ko'rib tashlaysiz. Qancha quvvat ketadi bosishga? Kelib ketadi. Keyin energiya hech narsa qilish xohlamaslik natija bo'ladi. Nima hozir energiyasiz? Shart yo'q, talab yo'q. Nima hozir kuchlisiz? Nimaga hozir baxtlisiz? Nimaga boshqachasiz? Erkinlik bor-da. Uyingizda mana shuni yarating, mana shu avran. Uyingizda yaratib oling.